assalomu alaykum Mikrofon ushlab turamiz ismim begzod o'quv markazi rahbari aysi o'quv markaz siznikini nominimi target target o'quv markazidan sizda mana 8-9 oladiganlaringiz qancha ko'pmi kammi bor nisbatan masalan yigirma foizn tashkil qiladi va aksariyati o'rtacha balimiz olti olti yarim bo'lsa umuman hozir o'zbekistonda ielts oluvchilar darajasi hozir oltiga ko'tarilgan oldin mana biz abituriyentlik paytimizda ikki ming sakkiz ikki ming to'qqizinchi yillarda bu 5 ed besh besh yarm ming besh olsa katta gap edi xuddi shunday da o'sh o'qishga kirish balli bo'lgani uchun hamma berishga harakat qilgan lekin hozirgi kunda bu o'rta baho oltiga aylangan ana endi meni takliflarim qanaqa edi sizda suhbatni boshida uchta savolingizga javobim bor edi masalan biz ham mana yetti yillik tajribadan kelib chiqadigan bo'lsak hozir kecha kunduzda qo'shimcha loyiha qilinyapti ya'ni motivatsiya berish degan loyiha qo'shildi ana endi o'qituvchilar faqatgina chet tilini o'qitish emas chet tilini o'qitish nima uchun kerakligini o'rgatish kerak ya'ni o'quvchilar kelyaptida yoki ota ona kelyaptida farzandini majburlab beryapti meni farzandim o'qish kerak o'qish kerak lekin farzand aytadi nima uchun menga kerak nima uchun kerakligini bilmagandan keyin уже motiv yo'q ichida motivatsiya yo'q ingliz tilini o'rganishga yoki chet tilini o'rganishga masalan hamma ingliz tiliga harakat qiladi bola kelyaptida nima uchun o'rganishim kerak begzor aka deydi kim biz nima hosil qildik motivatsiya beradigan sistema hosil qildik ya'ni o'qituvchi faqatgina dars berish emas motivatsiya bera beraoish kerak motivatsiya bergandan keyin boya mana murodxon aka ham aytdilar uch oyda i nima sabab bo'lgan ingliz tili o'rganib ketishga chunki motivatsiya sabab bo'lgan unga ehtiyoj shunga bo'lgan haligi nima deydi majburlik majbur qilgan o'sha uch oyda o'rganishga biz aytdik misol uchun ingliz tilini o'rganishga ko'ploq vaqt ketadi dedika lekin aslida motivatsiya kuchli bo'ladigan bo'lsa qisqa vaqtda ham o'rgansa bo'ladi taxminan mana qiziqda masalan biz olti oyda ingliz tilini o'rganib o'qishga kirganmiz misol hmm. uchun noldan noldan yaxshi unga nima sabab bo'lgan motivatsiya kuchliligini hmm. demak hayotda qanaqadir maqsad qo'yish kerak yoki odamni hayotda nimadir bo'lishi kerak to'g'rimi og'ir holat bo'lishi mumkin lekin insoniyat o'zi bilasizlarmi mana shu yo'qchilik yoki ba'zi inqiroz bu imkoniyatlar uchun yangi bir imkoniyat ochilish uchun yana bitta uchinchi savolingizga taklifim bor edi ya'ni maramatma kamchiliklar bor yeah. masalan yuqorida aytib o'tib ketdilar oliy ta'limda maktablarda kadrlar yetishmovchiligi buni sababi besh yil oldingi qilingan dtm bilan oliy ta'limni ikkita o'zaro birlashib qilgan xatosi yeah. ya'ni eslaylik ikki ming sakkiz ikki ming to'qqizinchi o'ninchi yillarda pul bilan o'qishga kirish mumkin Bu kimni xatosi dtm bilan qo'pol qilib aytganda oli ta'lim rektorlarini xatosi edi ana uni xatosini natijasini hozir biz ko'ryapmiz to'g'ri chunki o'sha paytda pul bilan kirgan o'qituvchilar hozirgi yoshlarga dars beryapti to'g'ri ana endi bu xato korrupsiyagen tizim bugun mana shu o'zini salbiy oqibatini berdi ana shunday o'sha paytda hech kimga ko'ziga sezilmagandir lekin hozir данный моментt hozir hozir kecha kunduzda bizdi yoshlarimizga hozir dars berayotgan maktabda dars berayotgan o'qituvchilar o'sha paytdagi nima nimadeydi qo'shtinoq shaeana bilasizmi mana sizga o'xshagan nodavlat siz bular azimjonga o'xshaganlar bugun yutyapsiz chunki sizlar pora emas sizlar miyanlar bilan shu ishni qilasizlar va biliminglar bilan qilasizlar ana endi yana bitta yutuqni aytmoqchiman nima deydi bizni ichimizdahaligi xususiy sektorda raqobat kuchli kuchli raqobat keyin xususiy sektor borgan sari ko'payib boryapti bunga bitta oliy ta'limda yoki xususiy sektor xususiy maktablar ochilishiga oliy ta'lim bilan davlat maktablarini yordami bo'lyapti qanaqa hmm. yordam hali e, davlat maktabi rivojlanmay tursin biz hmm. rivojlanib hmm. ketyapmiz xususiy universitet e, nimaga rivojlanib ketyapti chunki davlat universitetlari rivojlanmay tursin xususiylar rivojlanib ketadi ana endi keyin jamiyatda siz aytgan hligi bo'shliq davolanadi ya'ni kadrlar bo'yicha bo'shliq mana e, prezidentimiz aytib ketdilarki ikki mingta ishchi o'rin bo'sh yotibdi haligacha topilmadi ana uni men o'ylaymanki e, misol uchun mana qayerdagi jahon universiteti ingliz tili o'qituvchi yetihtirib chiqaradi <mysolca> to'g'rimi to jahon tillari ingliz tili o'qituvchi yetishtib chiqirguncha xususiy universitet ochilib u kadrni o'rniga qo'yadi mana demak ikkinchi e, yaxshi tomoni rivojlanmaslikda ham hikmati borda xususiy sektor <mysolca> rivojlanadi keyin oliy ta'limda ozgina <mysolca> konservativ yondashuv bor o'qituvchi olaman desangiz unda aytamiz mana diplomi bo'lsin besh yil falon joyda o'qigan bo'lsin falon tajribasi bo'lsin bizlarga og'ir lekin sizda jahongirda kembridjda mana sizlarda ingliz tili masalan uh, yigirma besh yosh bola kechirasiz o'ttiz besh yoshdan ham yaxshi biladida to'ppa to'g'ri sizlar unaqa mezon qo'ymaysiz sana olib siz uni spikin zo'rmi uni sinkin zo'rmi xuddi shunday ishga olasiz albatta даже dars o'tishni o'zimiz o'rgata o'rgataomiz konservatizm yo'q sizlarda metodika bo'lgandan keyin qobiliyati bor insonni olamizda unga metodikani o'zimiz o'rgatamiz mana bizni bitta yutug'imiz xususiy sektorda rahmat